Qani yuringlar. Qayerga? Shu eshikdan kiramiz. Qanaqa joy? Qayer bu yer? Qani, o'tkazib yubor. Voy. Mana bu odam tosh voqeasi bo'yicha shubhali ko'rinyapti. Bu sizga pora. Yo'q, hadya. Mana bu o'g'rivachchalarni vaqtida jazolab aqlini kiritib qo'ymasangiz, katta o'g'ri bo'lib ketadi ya. Deyapti. Uni o'zi o'g'ri. Zarrabinimni olib qo'ydi. Mana o'sha matoh. Uni ham qayerdandir o'g'irlagan. Voy, zarrabinim. Ana o'zi ham keldi. Qani bularni ko'ringchi. Xo'sh, xo'sh. Voy, voy. Voy bular axir meni toshlarim-ku. Aldama. Toshlar meniki. Seniki emas. Seniki emas, bu meniki. Bozordagi do'konimga o'g'ri tushib kasodga uchradim, taqsir. O'g'irlik haqida bozor mirshabiga xabar berganman. Toshlarimni rasmini ham chizib berganman. To'g'rimi? A?